Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. YouTube kanalimizda подписчик lar, yurtdoshlar. Bugun bize электросеть yanında do'stlar. Arka tomonida 3 xonali kvartirani, do'stlar, обзор ini ko'rsatib o'tamiz. Bu yerlarni hamma biladi, do'stlar. Yo'lning ustiga yaqin joylar. Esa onda boshladik. Ketdik esa ichani bilan tanishtiramiz. Do'stlar, yana kvartiramga kirib keldik. Ostonali eshiklar zamonaviy eshiklardan qo'yilgan. Bu yerda yana раковина lari qo'yilgan. Прихожка lari. Bu yon tarafida yana кухня miz. Ajoyib qo'yilgan, akrildan zatilgan кухня lar ham. Gaz plitalar. Bu yerda shishalar qo'yilgan. Bu yana balkoni. Balkondan televizor zonalarini чётко bizatib qo'yibdilar. Konditsioneri отопление o'tilgan. Обшивка qilingan отопление. Pollarimiz taxta pol etilgan. Bir ham bir registr tashlab o'tilgan, do'stlar. Kirganimizdan to'g'rimizda bu yerda zalimiz bo'ladi. Zalimiz ham keng tushgan. 5'e 4 bo'lib tushgan zalimiz. Обой dan chiqib turibdi. Bu yer taxta eshik qo'yilgan, hamma yeri xiyo taxta eshiklaridan. Bu yon tarafimizda спальня miz. Спальня miz ham нормальный осуществить berish kerak, do'stlar. Xohlasangizlar, bu shapni olib tashlasangiz ham bo'ladi, qoldirsangiz ham bo'ladi. Bu yon tarafimizda детский спальня bo'ladi. Детский спальня ham нормальный tushgan. Bu yerlarimizni осуществить berish kerak ozgina. Pollarimiz ham taxta pol. Санузел imiz ham kafellar urilib, аккуратный bo'lib turibdi. Aero firmasini настильный котел lari qo'yilgan, Royal firmani aristonlari qo'yilib, pollarimiz ham kafel bo'lib tayyorlanib turibdi. Tayyor kvartira. Girasizlar, ozgina shu tetib berasizlar, yashab berasizlar. Pulni aytib ketadigan bo'lsak, puli 420 million so'm. Kimni qiziqtirgan bo'lsa, ekranda nomerlar turadi, shunga murojaat etsangizlar, kelib, ko'rsatib, kelishtirib beriladi. Подписка bo'lmaganlar подписка bo'lib qo'yinglar, do'stlar. Подписка bo'lib qo'ysangizlar, sotiladigan kvartiralarınız bormi? Yo sotib olacakmisizlar, hovlijonlaringiz bormi? Sotishlaringizga ham yordam etamiz, uy topishlaringizga ham yordam etamiz. Esa hammaga sog'lik tilagan holda keyingi rolikda ko'rishguncha deb qolamiz, do'stlar. Xayr, sog' salomat bo'linglar.